Toshkent shahar boshqona boshqarmasining Arkbuloq tashqi iqtisodiy faoliyat boshqona postida tovarlarning TIF-TEN kodini o'zgartirib, bojxona to'lovlaridan bo'yin tovlashga bo'lgan bir qator urinishlar fosh etildi. Bojxona postiga xorijdan keltirilgan hujjatlarga ko'ra, ofis kreslosi uchun ehtiyot qismlarida ko'rsatilgan tovarlar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Kreslo uchun ehtiyot qismlar tovarlari xavfli boshqarish tizimi orqali qizil yo'lakka yo'naltirib bojxona ko'rigidan o'tkazilganda, mazkur qismlar yig'ilganda tayyor tovar bo'lishi ma'lum bo'ldi. Ya'ni tovarlar interpretatsiya qilishning 2A qoidasiga asosan tayyor tovar xususiyatini berdi va natijada 510 million so'mlik tovarlar vaqtincha saqlovga olindi. Vaqtincha saqlovga olingan tovarlar uchun 120 million so'm bojxona to'lovlari hisoblandi. Bojxona posti aniqlangan yana bir holatda xorijdan keltirilgan 2 dona suv tashish maxsus transvositalarining bojxona ko'rigidan o'tkazilish davomida transvositalarning TIF-TEN kodiga shubha bo'lganligi sababli o'tkazilgan bojxona ekspertiza xulosasiga ko'ra transvositalarning TIF-TEN kodi bojxona yuk deklaratsiyasi hamda yuk hujjatlarida noto'g'ri ko'rsatilganligi aniqlandi va natijada qiymati 852 million so'mlik mazkur transvositalar vaqtincha saqlovga olinib, ularga nisbatan 450 million so'm qo'shimcha bojxona to'lovlari hisoblandi. Bojxona posti aniqlangan navbatdagi holatda esa xorijdan keltirilgan yuk hujjatlariga ko'ra tibbiyotda qo'llaniladigan tovarlar bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Post tomonidan aniqlangan navbatdagi holatda Turkiya davlatida olib kelingan tovarlar xavfli boshqarish tizimi orqali qizil yo'lakka yo'naltirib bojxona ko'rigidan o'tkazilganda mazkur tovarlar tibbiyot uchun jihozlangan sterilizatsiya apparati emas, balki sterilizatsiyadan o'tkazilgan tibbiyot uskunalarini olib yurish uchun mo'ljallangan alyuminiy idish ekanligi aniqlandi va tovarlarning TIF-TEN kodi o'zgarishi natijasida davlat byudjetiga qo'shimcha 53.8 million so'm bojxona to'lovlari undirildi. Yana bir qiziq holatga diqqat qiling. Bu safar ham tadbirkor tomonidan o'ylangan nayrangni bojxonachilar o'z vaqtida fosh etishdi. Mazkur deklaratsiya xavfli boshqarish tizimi orqali qizil yo'lakka yo'naltirilgan. Bojxona ko'rigi davomida mazkur tish cho'tkalari oddiy tish cho'tkalari emas, balki elektr dvigatelga ega bo'lgan tish cho'tkalari ekanligi aniqlandi. Ya'ni oddiy tish cho'tkalari 9603 tovar pozitsiyasida tasdiqlansa, mazkur elektr tish cho'tkalari 8509 tovar pozitsiyasida tasdiqlanadi. Mazkur holat aniqlanish natijasida davlat byudjetiga qo'shimcha 21 million bojxona to'lovlari undirib olindi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan protsessual hujjatlar rasmiylashtirilib, bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda.